Iye, darvesh bu. Tilamchilar ham ko'payib ketgan. Hozir haydab yuboraman. To'xta, oddiy tilamchi emas bu. Bunga tishim o'tmaydi. Xo'jayin, hozir haydab yuboraman. Hozir ko'rasiz. Turay. Bu xususiy hudud. Ha, men ketadigan joyda emas, o'zim uyimda o'tiribman, ko'chada. Sandakalarni juda ko'pini ko'rganman. Tur. Men ham sizga o'xshaganlarni ko'pini ko'rganman. Siz faqat buyruq olasiz, lekin o'zingizni shaxsiy fikringizga ega emassiz. Menga qarang. Nima deyapsan? Tan oling. Odamlarni haydaysiz, lekin o'zligingizdan qochasiz. To'g'ri, sen hozir meni haydamoqchisan. Lekin o'zing qayerga ketayotganingni